Once again. Mehrimni mendan judo qilmagin. Jonimni tanamdan olib qo'ymagin. O'tinaman Allohim, yakka o'zingdan. Sevgimni yurakka armon qilmagin. Balki taqdirimdir yoki sog'inchim. Balki sabrimdir yurak quvonchim. Balki baxtimdir. Balki ko'z yoshim. Mehrimni mendan judo qilmagin. Azoblar yurakni tirib boradi. Ko'z yoshlar dilimni ezib boradi. Kim ekan taqdirim degan savollar qalbimni astagin yutib boradi. Mehrimni mendan judo qilmagin. Kerakmas menga moylik bor mol davlat. Kerakmas menga u dunyo jannat. Jonimni so'ragin, fido qilaman. Mehrimni mendan judo qilmagin.